Aktrisa Firuza Normatova mashina boshqarayotganda telefonga biroz chalg'idi va maktab o'quvchisini biroz turtib yubordi. Aktrisaning aytishicha, avtomobilning bokovoy oynasi o'quvchi qizning portfeliga tegib ketgan. Tuzumi sizlar charchamayapsizlarmi? Qizlar jonlaman bugundan lecheniyani boshladim. So'raganlar uchun nima yozib berishdi, qanaqa nima bo'pti ekan? Gormonal yozgina o'zgarishlar menda. Keyin vitamin D umuman vabshe yetishmas ekan menga. Juda ham kam miqdorda ekan mana organizmimda. Chunki vitamin D qatdan yaxshisini olsam bo'ladi. O'zi komolapadan olsammikin deyapman. Yusi Tashkent bilasizlar-ku. O'shangiz uchun hozir o'shatgan o'taman. Yaxshisi kerak vitamin D ni kim qanaqasini ichgan, qaysi firmaniki yaxshi, menga maslahat berib yuboringlar. Eng ko'p o'sha vitamin D dan olishim kerak deb. Qolgan dorilarimni kecha oldim, ichish boshladim, xudo xolisa. Endi inshaalloh mana shu problemalardan qutulaman degan umiddaman. Kuningiz yaxshi o'tsin. O'rtoqlar, menda hammasi yaxshi, xudoga shukr. Xotiromanglar, prosta tor ko'chadan kelyotgandim. Har doim shunaqa qilaman, ana shu tishimni tiyib ketmaydi deb chetroqdan yurganman. Endi bilasizlar, maktab o'quvchilari, yonimizda maktab bor. Ana xayol surib, gaplashib kelyotgan bo'lgan, rukzak bilan tiyib ketgan. Qarab turdim, to'xtab, signal chalib olmay, oynamni ochdim, qarab turdim. Qizchalar menga qarab turdi, ketvordi. Mayli, bakovim hech narsa qilmabdi. Qizchalar ham hech narsa qilmagan. Ular xursand ketishdi yana. Shunaqa ehtiyot bo'lib yuringlar, bolalaringizga yetinglar, mashina kelayotgan bo'lsa chetroqga o'tib turishsin. Xayol surib, gaplashib, ma'mnar qilib, mashinaga tegib ketib, keyin o'tirishmasin. O'shani aytib qo'yinglar farzandingizga.